Dadasi, Ha, bitta беспонтовый savol tug'ildi-da. Hozir shu turishda berishim kerak. Qarang, dadasi. Bitta og'ir ahvolli insonga pul juda ham zarur bo'lib turibdi-da. Ammo hech qayerdan topolmayapti. Lekin bitta odamda u uchun har doim pul bo'ladi. Xo'sh, u kim? Xo'sh, kim ekan o'sha qahramon? Kim bo'lardi? Ha, sizda, dadasi. Pul bermasangiz bo'lmaydi. Срочно kerak. Xotin, bilasanmi, mana senga shunaqa zarur bo'lib turadi-ku o'sha pul. Lekin bir o'rtog'ingga telefon qilasan pul so'rab. Lekin unda вечно pul bo'lmaydi. Bilasanmi o'sha do'sting kim? A, kim ekan? O'sha qahramon men. Bir so'm pul yo'q, xotin. Shunaqami? Menga qarang, hozir siz bittagina pulni menga жалко qilyapsiz-da. Ertaga men o'lsam, yig'laysizmi ish qilib, xotinim o'ldi deb? Конечно, xotin, arillab yig'layman borib. Ey, sochlarimni yoyib yig'layman. Yerga urib yig'layman. Ha, bitta ko'raylik. Bir yig'lab beringchi. Bo'ldi. A, siz ham bitta o'ylab bering. Chirillab yig'lab beraman hozir. Dadasi, yumshoqqina, go'shtligina, issiqqina somsa yegisi kelyaptimi? Конечно, xotin. E, somsani tog'orasi bilan olib kelgin, tog'orasini o'zini ham sousga chil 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 botirib, shunday yeb yuboraman. Qornim hozir itday och. Unda hurmat va ehtirom ila o'rningizdan shartta turing-da, pastdagi somsaxonadan somsa olib chiqing. Sousi bilan. Sousiga chil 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 botirib yeymiz. Musor esdan chiqmasin. Turing. Ha, azizlar. Har ne kelsa boshingga, tilingdandir, tilingdan. Ha, tilingga. Go'shtli, hozir.